Alaykum, Anasxon aka. Va alaykum assalom. Abdulaziz. Charchaymizmi, aka? Vodiy xalq xizmatiga ozon qilib bering, xalq maza qilsin. Mana shu Coca-Cola qancha? Coca-Cola'ni mana shu 2 million 800 debdi, man 2 million 700 qilib beraman. 600 ga berasiz. Bo'ldi. Bizni nomimizdan. Bunichi? Buni uka 2,5 million debdi, man 2 million 300 ming. Bitta o'ching ichini. Xudo xohlasa ishlashi yaxshi. 3 4 ta polka. Заводской, usta ko'rma. Sovutishi zo'r. Zo'r. Oxirgi narxini 2,5 million so'm. 2 million 400 ga so'radim. Berdim uka. Bilasiz, so'rayman. Bunisichi? Ikkitasi Hasan Husan, uch Hasan Husan. 3,5 dan 7 ga emas. Naqd kosani 7 million 200 ga beradilar, доставка si shahar ichiga tekin. 3 milliondan o'zi ikkitasini Andijonga bir joyga bergan. Unga hisob chiqmadi. Yo'q, 3 million emas, 100 dan bo'libdi. 100 pasayib ketadi uka. Ugurda bu, турецкий. Xo'p, demak 32 dan qo'yib yuboraymi? 32 dan qo'ying. 32 dan qilsam 64 bo'ladimi? 32 dan bo'lsa 6 million 400. 500 dollardan oshadi. 6 million 400 ga kelasiz ana. Bittasini puliga ikkita. German Sinaga Pribaltikadan chiqqan, заводской, usta ko'rmagan. Oxirgi 1 narxi. million 800 ga beraman. 700 ga qo'yamiz. Bo'ldi, berdim. Bizni nomimizda Mana 700 ikkita ga. Bir xil atlan Belarus. Atlan. Bor. Aha. Mana mashina olganda bittadan mana ustida mikrovolna pechini Bonusga. qo'shib beraman. Bonusga bunga mikrovolna LG qo'shib beraman. Mana unga mana non pishiradigan. Buni pulini ham oxirgi. Ikkalasi bir jupiga 2 milliondan beraman. Bir jupiga 2 million. 2 million. Bunisichi? Bu ham 2 milliondan beraman. Bu ham 2 million. Ideal. Xohlasa mana Mana o'zini. o'zini mana mashinangni mana 500 ming sotishdi. Aha. Mana haladin o'shani 1,5 million. 1,5 millionga o'zini ham berib yuborasizmi? O'zini ham berib yuboray. 1,5 millionga ikkalasini berib ham yuborishadi. Donasini 1,5 millionda. Mana yangimiz Bu qancha? yangi 440 litrli 3 million 300 ming so'm qilib beraman. 3 million 300 ming so'm. Zo'rlar. Lekin Mashina ba'zi o'zi 39 beradi. hop, bularimizni ham Bu aytaylik. Marazini ishlatma 70 3 million so'm, 250 litr. 2 million 900 ga xalq uchun. Bo'ldi, berdim. Bunisichi? Bu Pozis ekanmi? Ha, Pozis bo'lsa российский. Buni uka 4 milliondan qilib beraman. 4 milliondan. Hoji aka, nima deysiz? Ozonmi? Kelsa bo'ladimi? Namangan Yashil bozorida Anasxon aka, Artel 85 ikkinchi do'kon. Bag'da mana konditsionerlar bor. Bag'da vitrina yangilari bor. Ichkari to'la холодильник. Bo'ldi, halida Telefon- бытовой texnika hamma turidan bor. Telefon raqam. Telefon raqam 94lik 275 0055. Ikkinchisi. Ikkinchisi 50lik 571 22 22. Aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa har kun Boshqa ishlaymiz. narsani olmoqchi, sotishmoqchi bo'lsa, olib bo'laveramiz ham o'zimiz. Konditsioner, Barter ham bor. Olaveramiz ham, sotaveramiz ham.